Assalomu alaykum barchaga. Mana bugun biz sizlar bilan navbatdagi kelgan yuklarimizni tushirish jarayonini va logistika omborimizdagi qanaqa jarayonlar bo'lishini birma-bir ko'rib o'tamiz. Mana bu yerda biz bugungi yetib kelgan konteynerimizni tushirish jarayoni, konteynerimizdan bo'shab qoldi. Biz muntazam ravishda Xitoydan yuklarni avto, konteyner, avia orqali O'zbekistonga kerakli manzillarga yetkazib berish bilan shug'ullanamiz. Bundan tashqari bizni kompaniyamiz sizga Xitoydan sotib olinishi kerak bo'lgan mahsulotlarni ham topishda yordam berib, yetkazib berib, podключ xizmatlarini taqdim etishi mumkin. Mana hozirda biz Toshkentdagi ULS terminaldamiz. Bu yerda ko'plab konteynerlarni ham ko'rishingiz mumkin. Qisqacha tanishtirib o'tib ketamiz. Konteynerlar asosan 5 xil turda bo'ladi. Ulardan demak asosiy ishlatiladiganlari 40lik deyiladi mahalliy tilda. 40lik haykub mana bu ko'rsatishimiz mumkin. Bu o'sha 40lik konteyner deyiladi. Ya'ni 40likni ham ikki xili bo'ladi. Bunda 260lik bo'ladi, 290lik bo'ladi bo'yi. Shu bilan farqlanadi. Ya'ni standart deyiladi hamda balandi haykub deyiladi. Bu hozir ko'rib turganimiz haykub hisoblanadi. Bunga demak biz 68 kub va 28 tonnagacha bo'lgan yuklarni ortib olib kelishimiz mumkin. Asosan konteynerlarda sinishi, shikastlanishi mumkin bo'lgan chinni yo stanoklarni asosan konteynerga olib kelish qulay bo'ladi. Bundan tashqari mana 20 talik konteyner deyiladi, 6 metrlik, 20 futlik. Bu ham xuddi kattasiga singari balandi va pasti bo'ladi. Balandi demak haykub deyiladi, pasti standart bo'ladi. Buni hozir ko'rishimiz mumkin. 22G demak bu bizda 20 futlik standart konteynerimiz. Bunaqa 6 metrlik konteynerlarga asosan og'ir bo'lgan yuklarni ortiladi. Masalan, rulon stallar bo'ladi. Bitta rulonni o'zi 6-7 tonna bo'ladigan. Yoki bo'lmasam kafel deymizmi yo linoleum, xullas og'ir bo'lgan yuklar, gabariti mayda, hajmi mayda, lekin og'irligi juda og'ir bo'lgan yuklar asosan 20 talik konteynerlarga ortiladi. Chunki 20 talik konteynerda ham 40 futlik konteynerda ham og'irligi bir xil. Demak, eng og'iri bilan 28 tonnagacha ortish mumkin. Shuning uchun bu mayda konteynerlarga asosan juda ham og'ir, gabariti mayda, o'zi og'ir bo'lgan tovarlar ortsa, shunga to'g'ri keladi. Hisobga nima deydi? Arzonroq chiqadi, ya'ni yo'l kirasi. Bundan tashqari yana 45 futlik konteyner ham bo'ladi, 13 metrlik. U zarurat bo'lgan holatda ba'zi bir stanoklar bor, juda ham uzun, uni kesib bo'lmaydi, boshqa qilib bo'lmaydi. Ana o'shanday holatda 45 futlik, ya'ni 13 metrlik konteyner kerak bo'ladi. Shunga ortishga majbur bo'lgan holatda ortiladi. Atak undan kamdan kam ortiladi. Yana bundan tashqari usti ochiq konteynerlar bo'ladi. Ular morskoy konteyner deyiladi. Bizga endi dengiz orqali kelishda imkoni bo'lmaganligi sababli bizga juda kamdan kam keladi. U asosan tepasi ochiq bo'ladi. Tovarlar ham shu tepasidan kirgizib qo'yiladi. U ortish tushirishga juda ham oson bo'ladi, lekin bizda dengiz yo'q. Unaqa konteyner kelmaydi почти. Mana bu mashinamiz esa kalmar deb ataladi. Bu konteynerlarni u yoqdan bu yoqqa surish uchun ishlatiladigan mashinamiz. Hozir biz Chuqursoydagi O'zbekistondagi eng katta bo'lgan terminallardan biridamiz, ULS terminalida. Kimga agar Xitoydan logistika yo yuk topib yetkazib berish xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Qo'ldan kelgancha chiroyli qilib xizmat qilib beramiz. Sog' bo'linglar.